onlayn qimor haqida tashvishli xatlar kelib turdi. Shu kunlarda bo'lgan voqea. Bahodir aka mart yigitdi, og'zingga chiqqanini muhayyo qiladi. Hayotimizda og'ir fojialarga sabab bo'layotgan illat. Sen o'sha 3-4 million o'yini uchun bir oy yurasan. Men esa bu pulni 2-3 kunda topib qo'yaman. Pul tikasan, tamom. Topdim. Qutida pul bor. Onlayn qimorga mukkasidan ketgan yigitning ko'rguliklari. Peshonang terlab topilmagan pul yuqmaydi. Uka, pul pulni topadi. Ahmoq ketmon chopadi. Qimor, unda xatar bor. Yutdingmi? Yana yutdim. Qoyal. O'g'riga o'xshab qoldim. Qarzingni men beraman. Buning pulini ro'zg'oringa aralashtirma. Bu nima bu? Oyim, insult oldilar. Otalar so'zi aqlning ko'zi dasturini 12 mart soat 20:00 da mahalla telekanalida tomosha qiling.